Bachang qani, mollar o't bersin. Bu o'g'li Zoya kirib olib, gupuz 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 etib, bilmayman, bu nima qilib o'tiribdi. Chappa qildi voya. O'zingiz keling bir. E. Jilli bo'ldimi gaya u bacha? Hozir borayman uni. Bu bacha ichkarida vov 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 qilib nima qilib ekan? Kuchugi ham uyga olib kirganmi yo? O'chir muskani, o'chir. San jilli yetmang, bolalar qaramay nima qilib o'tiribsan? San bachani kallangda ishing yo'qmi? Kecha onang ovqat qilaman desa, uyda kosa yo'q. San bu yerga kosalar olib kelib, vov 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 qilyapsan. Qilarmi? E, olanab achkirman gapirib turanda, tushundingmi? Nima qiliq bu? Dada, men DJ bo'lmoqchiman. DJ? Ha. Nima degani u DJ? Ana restoranlarda, klublarda muzika qo'yib davron qizdiraman men. Fukku fukku viji viji Agar qilib. yig'ishtira o'ydiraman urib. Qiliqmi shu? O't, mollarga qara bacham. Ye, ye, mol, mol, molga qara. O, mollarga qandoq.